Muzrobot tumanida 20 yoshli fuqaro 1-sinf o'quvchisi bo'lgan ikkinchi guruh nogironini mast holatda urgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Muzrobot tuman sudi ochiq sud majlisida ushbu jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Quyida bo'lib o'tgan sud jarayoni hukmi bilan batafsil tanishishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi nomidan sudlanuvchi Hasanov Azatbek Abdumajid o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 277-modda 2-qismida bandida nazar tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanib deb topilsin. Hasanov Asadbek Abdumajid o'g'liga 2 yil muddatga sutkaning muayyan vaqtida, ya'ni kech soat 22:00 dan ertalab soat 6:00 ga qadar yashash joyidan chiqishni cheklashdan iborat ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Hasanov Asadbek Abdumajid o'g'liga qo'shimcha ta'qib sifatida mahkumlarning nazorat qiluvchi organining roziligisiz yashash joyini o'zgartirmaslik ta'qibi yuklatilsin. Mazkur hukmning ijrosini nazorat qilish Muzrobot tuman ichki ishlar bo'limi zimmasiga yuklatilsin. Sudning hukmi qonuniy kuchga kirgach, sudlanuvchiga nisbatan qo'llanilgan munosib pul qatvorda bo'lish haqidagi tilxat ehtiyot chorasi bekor qilinsin. Jabrlanuvchi voyaga yetmagan Xolbo'tayev Oral Ne'mat o'g'liga nisbatan yetkazilgan moddiy zarar o'rni qoplanganligi e'tirof etilib, moddiy zarar undirish sud muhokamasidan chiqarilsin. Sud hukmidan norozi taraflar hukm nusxasini olganlaridan so'ng 20 sutka ichida Surxondaryo viloyat sudiga shikoyat, prokuror protest keltirishlari mumkin. Sud masni yopiq deb e'lon qilaman. Raislik qiluvchi sudya Abduraimov. Taraflarga hukm mazmuni tushunarlimi? Sudlanuvchi jabrlanuvchini qonuniy vakili. Hukm mazmuni tushunarlimi? Men Hasanov Asadbek haqiqatdan ham aybimga iqrorman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Sutdan norozi emasman. Sutga 2021-yil 11-yanvar kuni voyaga yetmagan o'g'lim Xolbo'tayev Uralni maktabdan chiqishiga Hasanov Asadbek tushunmovchilik sababli mas'uliyatda urib tan jarohati yetkazgandi. Qanoatlandim, yetkazilgan moddiy zararlarni qoplab berdi.